Mavzudan uzoqlashmaymiz. Samarqand Sian yo'nalishidagi muntazam aviaparvozning birinchi reysini kutib oldi. Ta'kidlash joiz, Sian Samarqand Sian yo'nalishi bo'yicha aviaqatnovning yo'lga qo'yilishi Xitoy va O'zbekistonning eng muhim tarixiy va madaniy markazlarining turizm salohiyatini kengaytirishga va sayyohlar oqimini oshirishga, shuningdek, savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada rivojlantirish imkoniyatlarini kengaytiradi. Xitoyning Sian shahridan Samarqandga to'g'ridan-to'g'ri uchib kelgan samolyot bortida 140 nafar yo'lovchilar, turoperatorlar va Xitoy ommaviy axborot vositalari vakillari tantanali ravishda kutib olindi. Ochig'i qadimiy va tarixiy shahar bo'lgan Samarqandga kelganimdan juda xursandman. Birinchi aviareysimiz juda muvaffaqiyatli bo'ldi. 140 nafardan ortiq yo'lovchilar bilan keldik. Yo'lovchilarning barchasi juda xursand. Ularning aksariyati kelgusida yana kelish niyatida. Chin o'lkasidan tashrif buyurgan yo'lovchilar va mehmonlar uchun alohida mavzuli fotozona o'rnatildi. Milliy taomlar bilan o'zbek uslubidagi choy marosimi, shuningdek Samarqand tut qog'ozida yozilgan forscha xattotlik yozuvlari uchun maydon tashkil etildi. Samarqand Sian yo'nalishidagi muntazam aviaqatnovning yo'lga qo'yilishiga bag'ishlangan tadbirda Sian shahriga to'g'ridan-to'g'ri reyslarning ochilishi, madaniy-tarixiy almashinuvga ham, ikkala shaharning sayyohlik salohiyatini rivojlantirishga ham ijobiy ta'sir ko'rsatishi qayd etildi. O'zbekiston bilan Xitoy o'rtasida keyingi yillarda barcha sohalarda keng ko'lamli aloqalar yo'lga qo'yilmoqda. Xususan aviatsiya sohasida ham 2019 yil Xitoyda bo'lib o'tgan sammitda Samarqandga to'g'ridan-to'g'ri aviareyslar qo'yish bo'yicha kelishuvga erishilgan edi. Bu vaqt orasida muntazam muloqotlar olib borildi. Buning natijasi esa bugungi aviaqatnovni amalga oshirilgani bo'ldi. Samarqand bilamiz tarixiy va go'zal shahar. Uning o'ziga xos tarixi va madaniyati bor. Sian ham xuddi shunday. Demak, Sian va Samarqand o'rtasidagi hamkorlik birodarlik bejizga emas deb o'ylayman. Bu Xitoyni ikkinchi reysi to'g'ridan-to'g'ri Xitoydan Samarqandga uchib kelyapti. Bundan 6 oy oldin Xitoyni yana bir aviakompaniyasi Urumchi Samarqand reysini ochgan edi. Sian Samarqand Sian avia yo'nalishi hozir haftasiga bir marotaba, lekin biz taxminan 15-20 kundan keyin buni yana oshirish bo'yicha hozir gaplashib oldik. Darvoqe, Samarqand xalqaro aeroportining yangi xalqaro terminali hudud iqtisodiyotining muhim nuqtalaridan bo'lib, mazkur aeroport 2 yil ketma-ket xalqaro aeroportlar reytingining Markaziy Osiyo mintaqasi bo'yicha 10 mintaqaviy yetakchilaridan biri sifatida e'tirof etib kelinadi. Aytish kerakki, hozirda Rossiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Turkiya, Qozog'iston kabi davlatlarga haftasiga 100 ga yaqin xalqaro reyslar qatnovi yo'lga qo'yilgan. Shuni ham aytish kerakki, Samarqand xalqaro aeroporti joriy yil boshidan 25 ta yo'nalish bo'yicha parvozlarni amalga oshirib, 600 mingdan ortiq yo'lovchilarga xizmat ko'rsatgan. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 2 barobarga ko'p deganidir.